Assalomu alaykum aziz do'stlar. Siz Atech Uz kanaldasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda Photoshopning stil oynasi bilan tanishib chiqamiz. Bizga u nima uchun kerak? Vazifasi nima? Qanday maqsadlarda foydalanamiz? Barcha savollaringizga ushbu darsligimizda albatta javob olasizga umiddaman. Bo'lmasa biz boshlaymiz. Buning uchun bitta rasm kerak bo'ladi. Shunchaki proba uchun keling bir tekst yozamiz. Shriftni ozgina kattalashtiramiz razmerini. Keling o'zimiz razmer kiritaylik bu yerda 150 qilib. Okay. Va tekst deb yozamiz. Siz ham xohlagan bir tekst yozsangiz bo'ladi. Albatta do'stlar, kanalimizga obuna bo'ling. Undan keyingi videolar ham maslahat darslarimiz bo'lib qoladi. Keling biz hozircha mana shu tekstga ushbu stil oynasi mavjud bizda. Agar sizda bo'lmasa, akno bo'limiga o'tasiz, bu yerdan stil oynasini tanlaysiz. Men tanlaganman. Va bu yerda ko'rib turibmizki, har xil stillar mavjud. Ushbu stillardan biz turli xil maqsadlarda foydalansak bo'ladi. Keling, misol uchun shu tekstimiz uchun stil tanlaymiz, ya'ni effekt deyiladi, tekst deyiladi, ya'ni tekstga maxsus, tekst uchun maxsus effektlar bor bu yerda. Keling, mana bunday effektlar ham bor. Turli xil mavzudagi effektlar. Bizda xohlagan bir nima ishlasak bo'ladi, shaffof ko'rinishda ham keltirsak bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, bari oddiy. Keling, faqatgina tekstimizga effekt bera olamizmi? Rasmga yo'qmi degan savolni ham berishlaringiz mumkin. Bunga ham javobimiz bor, albatta imkoni bor. Photoshopda hamma narsaning imkoni bor. Keling, hozircha tekstimizdan effektni olib tashlaymiz. Buning uchun tekstni ustiga chat tugmachani bir marta bosamizda bu yerdan Achiste Stil Sloyan tanlaymiz. Bosadigan bo'lsak, teksturalarimizni, ya'ni stillarimizni sloyda olib tashlaydi. Keling, endi Photoshop uchun bu yerdan sloyga o'tib, rasmni tanlaymiz va rasmga effektlarimizni bera boshlaymiz birma-bir. Bu rasm uchun emas, ya'ni bu dilya tekst uchun edi, ya'ni keling, biz fotografiyani tanlaymiz. Effektni dilya fotografiya, ya'ni fotografiyaga oid maxsus effektlar bor bizda. Okay, tugmasini bosamiz. Mana turli xil effektlarimiz berishimiz mumkin rasmga ham. Bu effektlar sal ko'payib ketyapti. Buni salgina rangni tushirishni imkoni ham bor. Buning uchun svetani ustiga ikki marta bosadigan bo'lsak, mana bunday ko'rinishda nastroykasini chiqarib beradi bizda. Bu yerdan biz xohlasak ozgina ishlasak ham bo'ladi, yoki bo'lmasam 100% foizini tanlab o'zingiz xohlagan bir nimada keltirishingiz mumkin, yoki bo'lmasam normalinda ham qo'ysangiz bo'ladi. Bu yerda ham zatemni keling, buni ham ishlatib ko'ramiz. Yo'q bo'lmasam svetlini tanlaymiz. Mana svetli ham salgina boshqa ko'rinish kerakda. Keling, boshqa xil svetoviy tonni berib ko'raylikchi. Yo'q, bizda ko'payib ketdi. Ozgina rangni o'zgartirishni ishlasak ham bo'ladi. Mana shunday stillarimizga o'zingiz xohlagancha nima bersangiz bo'ladi, stil bersangiz bo'ladi, ya'ni rasmlarimizga. Okay tugmasini bosamiz. Bizga effekt kerak emas desalaringiz, effekt ustiga chap knopkani bir marta bosamiz, bu yerdan glitch, ya'ni sloy effekti o'chirib qo'yamiz. A buni mana bu yerdan ham amalga oshirsak bo'ladi. Juda ham oson. Prosta ko'z ikonchasini ustiga bir marta bosish orqali amalga oshirsak bo'ladi. Keling, misol uchun boshqa bir tekst beramiz. Bu yerdan ham do'stlar amalga oshirsangiz bo'ladi. Buning uchun parametr naloženiyani tanlaymiz. Tanlaganimizda mana shunday nimani beradi bizga. Sizda agar barcha oynalar ko'rinmaydigan bo'lsa, agar mana bu yerdan pokazatelsiy effektni tanlaymiz va bizda barcha effekt signallarini beradi. Sozlamalarni xohlagan bir nimadan ishlasangiz bo'ladi. Misol uchun keling, printsini ishlatadigan bo'lsak, printsi bizga nima uchun kerak? Bu rasmga o'zi ochganimiz uchun ko'p bilinmayapti. Bu ko'pincha tekstda
soya berishda orqasini ko'rinarli qilishni ishlatishimiz mumkin. Misol uchun keling, mana shu tekstimizni olamiz, ustini belgilaymiz va tem beramiz. Mana keling, misol uchun mana bunday ko'rinishda tem bersak bo'ladi. Xohlasak qalinlashtiramiz soyani, shaffoflashtiramiz. Ko'rinar ko'rinmas to'g'ri soyasini orqasidan bu yerdan normalniga qo'ysak bo'ladi, yo bo'lmasam ko'rasizmi, xohlagan bir har xil mavzudagi tayyor shablonlar bor. Shu shablonlardan siz Photoshopda rasmni montajlayotgan vaqtlaringizda bemalol ishlasangiz bo'ladi. Okey. Ushbu oyna bilan biz hali to'liq tanishib chiqamiz, ya'ni Photoshopda ishlash jarayonida qaysi vazifa nimani bajaradi, ish qiladi hammasini keyingi darslarda birma-bir tushuntirib ketaveraman. Bizlarda buguncha shular edi. Agar videodan biror narsani o'rgangan bo'lsangiz, albatta videoga like bosing. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna tugmasini bosishni unutmang do'stlar. Sizlar bilan men Shahzodbek, kelgusi darslarda ko'rishguncha xayr, salom.